Филология ва тилларни ўқитиш, инглиз тили, бакалавриат таълим юнолиши бўйича бакалаврнинг касбий фаолияти қуйидагиларни қамрав олади. Ta'lim muassasalarida pedagogik va ilmiy pedagogik, tarjimonlik, tashkiliy boshqaruv, ommaviy axborot vositalarida muxbirlik, noshirlik va muharrirlik, ilmiy tadqiqot, konsalting xizmati. Davlat boshqaruvi organlari, O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi va tarmoq ilmiy tadqiqot institutlari, ommaviy axborot vositalari va nashriyotlar, maktabgacha, umumiy o'rta va o'rta maxsus, professional ta'lim tashkilotlari, davlat va nodavlat ta'lim tashkilotlari, korxona va muassasalar, kompaniyalar, firmalarda filolog, pedagog, asosiy va ikkinchi til bo'yicha.